Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizda shunaqa xonadonlarga аккуратный tovuq boqishni istagandagi shunaqa qafaslarimiz bor, tayyor holatda. Mana setkalari ham baquvvat, tomlariga termostillarni qotirganmiz. Buni tagi ham qalin лист dan reshotka bo'lgan. Xonalari mana yonida, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Har xil razmerda, 2ga 1, mana bunaqa 1,5ga 1ligi, bunaqa dumalaqsimon 1ga 80ligi bor. Mana bitta, mana yem uchun yoki boshqa narsa uchun qozonlarimiz bor, bochkalarimiz bor. Mana oxirlar qilib qo'yganmiz. Bunaqa o'tin pechkalarimiz, mana moy almashtirish shoxobchalariga shunaqa yog' teradigan stellajlarimiz bor. Mana shunaqa ko'chalarga, har xil chiqindilarga mana urnalarimiz bor, эконом pechka, леса lar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Satkaguruch, bu tomoni Namangan metal. Joyimiz lokatsiyasi Marg'ilon, Satkaguruch bo'ladi. Pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, narxlarni kelishtirib beramiz. Mana shunaqa chiroyli tovuq boqaman degan, аккуратный tovuq boqaman degan tanishlarga bo'lsa yuborib qo'yasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar, layk va подписка albatta esdan chiqmasin, kommentariyada izohlaringni qoldirasizlar.